Selam ki dostlar, bugün sizlerle ELS kitabı, English Through Reading kitabını, intermediate level'ni, birinci unit'ini görüp çıkamız, birinci passage'ın tekstini görüyoruz. Hop, birinci tekstimiz, intermediate derece oluşken, the best recruiting agents. Hop, ne kadarımız? Bütünle tekstini tercüme kılıp, çüntürüyorum ben. Nima qadarligini va yangi so'zlarni ham ko'rib chiqamiz. Demak, birinchi navbatda qiladigan narsamiz bu yangi so'zlarni ko'rib chiqish. Demak, servant. Servant degani bu xizmatchi degan ma'noni anglatadi. Demak, birinchi kitobni so'raymiz. Demak, the best recruiting agents. Xo'p, aytgancha demak, recruit so'zini ham o'zini ko'rib chiqishimiz kerak. Tekstning ma'nosi o'zi nima? Nima haqida ketyapti? Recruit degani ishga olmoq yoki ishga yollamoq degan ma'noni anglatadi. Demak, agent bo'lsa bu yerda bu agentlik degan ma'noda kelyapti. Ya'ni agent josus ma'nosida emas, balki birorta korxona degan ma'noda kelyapti. Korxona. Demak, best recruiting agents endi bu yerda eng yaxshi ishga oluvchi agentliklar degan ma'noni anglatadi bu yerda. Yoki agentlar deb hisoblashdan bo'ladi, ya'ni ishchilar. Hop, in 1849, a servant girl wrote home to her brother from Adelaide, South Australia. Hop, demak, bu yoqqa yozamiz. Ikkinchida oroqqa, demak, tarjimasini. Best recruiting agents. Hop, tekstni o'qiymiz. Unda hozir. Hop, nima debdi, demak? 1849-yilda. 1800-yilda. Demak, a servant girl, ya'ni xizmatkor yoki xizmatchi desangiz bo'ladi. Xizmatkor qiz, demak, akasiga Adelaidadan yozibdi, demak, akasiga. Xo'p, Janubiy Avstraliyaning Port Adelaide shahridan yozdi deb tarjima qilsangiz bo'ladi. Ya'ni uyida, demak. Uyiga akasiga deb tarjima qilsak ham bo'ladi, demak. Uyiga akasiga o'sha Janubiy Avstraliyaning Port Adelaide shahridan, demak, yozibdi. Va nima degan? Xo'p. Demak, buni yozishdan oldin menimcha birinchi so'zlari sizlarga tarjimasini yozib chiqishim kerak. Birinchi tarjima qilishdan boshlashdan oldin. Demak, har bitta so'zni ko'rib chiqamiz hozir. Xo'p. Qaysi so'z demak? Servant. Xizmatkor yoki xizmatchi desangiz bo'ladi. Accept qabul qilmoq. Xo'p. Endi bu yerda situation so'zi ham bor. Situation bu yerda o'zi holat degani situation, lekin bu yerda ish, kasb degan ma'noga keldi. Aynan kasb emas, ish degan ma'noni anglatadi. Xo'p, demak, qanchalik? I have accepted a situation at $20 pounds mi degan ma'noni, dollar belgisi bu. Per annum, demak, 20 har yiliga 20 dollar mi, 20 euro mi to'laydigan ish topdim deyapti. Per annum degani bu yillik degan ma'noni anglatadi. Har yili bo'ladigan. Har yillik yoki yillikka deb tarjima qilsangiz ham bo'ladi. So you can tell the servants in your neighborhood not to stay in England for such wages as from 4 pounds. To'xtang, shu belgini ko'rishimiz kerak. Dollarmi, poundsmi? Pounds symbol. Demak, pounds ekan. Pounds, ya'ni funt sterling. Demak, 20 funt sterling to'laydigan ish topdim deyapti. Ishni qabul qildim. Endi mahalladagi neighborhood degani mahalla deb tarjima qilsangiz bo'ladi. Neighborhood. Mahalla, hudud qisqasi. Mahallangdagi Angliyada, o'sha mahallangdagi odamlarga Angliyada wage oylik degani. Xo'p.
yoki maoshni tarjima qilsangiz bo'ladi. Yoki 4 dollarlik yoki 4 funt sterling yoki 8 funt sterlinglik yillik oylikdan ko'ra qolmasdan bu yoqqa kelishlarini qolish shart emasligini aytsang bo'ladi. Va uning o'rniga bu yerga kelsang bo'ladi. But come here. Letters such as these, such as degani shu kabi yoki misol shu kabi degani asosan. Yoki misol uchun desangiz ham bo'ladi. Demak, bunday xatlar circulated from kitchen to kitchen. Circulate degani aylanmoq degani yoki tarqalmoq desangiz bo'ladi. Demak, kitchendan kitchenga, attikdan attikka. Attik degani hop, attik o'zbek tilida nima? Attik degani o'zi cherdak deydimi, nima bilmayman. Hop, attik o'sha tomni pastda yashaydigan joy bo'ladi. Masalan, uylari tomini pastki qismini attik deydi ingliz tilida. Demak, attikdan attikka yoki kitchendan kitchenga yurgan ekan. O'zbek tilida nima deb atashadi? Attik bolaxona deb atashar ekan. Hop, shunaqa deb yozib qo'yaman. Balki boshqachadir. Demak, nimaligi tushunarli. Bolaxona. Demak, o'sha kitchendan kitchenga, attikdan attikka har bir ingliz uyida tarqalibdi bunday xatlar. Va world the best recruiting agents va bular eng yaxshi ishga oluvchi agentlar hisoblangan deyapti. For the colonies. Colonies degani mustamlakalar degani tarjima qilsangiz bo'ladi. Yoki koloniyalar desangiz ham bo'ladi. Mustamlakalar uchun. Which were then so desperately in need of young women to serve the pioneers who are trying to create a new life for themselves in their chosen countries. Hop, desperate degani o'zi biror narsaga zor degani. Lekin to be desperately in need of degani biror narsaga juda zor degan ma'noni anglatadi. Biror narsaga juda ehtiyoji katta degan ma'noni anglatadi. Xo'p, bir daqiqa. Xo'p, davom etamiz. Demak, desperately in need of degani biror narsaga juda zor, biror narsaga juda ehtiyoji ko'p degan ma'noni anglatadi. Demak, nima deyapti? O'sha koloniyalarga, ya'ni mustamlakachilarga, ya'ni shu Avstraliyani bosib olgan angliyaliklarga yosh ayollar kerak bo'lgan deyapti. Ishlashi uchun deyapti. Pionerlarga xizmat qilish uchun. Pioneer degani biror ishni birinchi bajargan odammi? Pioneer deb ataymiz. Demak, pioneer biror ishni birinchi bajargan odam degan ma'noni anglatadi. Xo'p. Demak, ular demak o'sha odamlar o'zlariga o'sha tanlagan davlatlarda yangi hayot qurmoqchi bo'lgan odamlar bo'lgan ekan. O'shalarga xizmat qiladigan odamlar kerak bo'lgan ekan. Other girls read about the much better prospects overseas. Demak, boshqa qizlar, demak, yaxshiroq prospects. Prospect degani prospect biror narsa kelajakda yaxshi bo'lish ehtimoli degani. Demak, umid, yaxshi narsa sodir bo'lish ehtimoli prospect deyapti. Demak, overseas bo'lsa overseas chet el degani yoki dengiz orti. Xo'p. Va boshqa qizlar o'sha chet eldagi o'sha boyib ketish, yaxshi bo'lib hayot yaxshi bo'lib ketish ehtimollari haqida o'qigan ekan o'sha magazine jurnallar va gazetalarda, which also published advertisements giving details of free or assisted passages. Passage degani biror joyga eltib qo'yish degan ma'noni anglatadi. Free degani bepul degani, assisted demak assist degani o'zi yordam bermoq degani. Yordamli deb tarjima qilsak ham bo'ladi, ya'ni kimdir yordam berib olib borib qo'yish demoqchi bu yerda. Xo'p, demak, so'zlar menimcha tushunarli. Endi tarjima qilib chiqamiz tekstni o'zbek tiliga. Demak, xo'p, nima deb yozibdi? Men yiliga 20 funt sterling beradigan ishni qabul qildim. Shuning uchun sen mahallangda
mahallangda yiliga 4-8 funt oylikka ishlayotgan xizmatkorlarga hop Angliyada qolmasdan Angliyaga qolmasdan bu yerga kelishlarini aytishing mumkin deb aytibdi. Bu yer deganda endi albatta Avstraliyani nazarda tutyapti. Xo'p. Demak, bunday xatlar xo'p. Bunday bir yozishimiz kerak. Bunday Angliya uylarida oshxonadan oshxonaga bolaxonadan bolaxonaga tarqalib yurgan xatlar xatlar hop koloniya ya'ni mustamlakachilar uchun eng yaxshi ishga oluvchi agentliklar edi. Xo'p. Keyin nima deyapti? Demak, yangi gap qilib yozib ketsak ham bo'ladi. Demak, bu koloniya, ya'ni mustamlakachilar deylik. Mustamlakachiga ularga xizmat qilishi uchun yosh ayollar juda kerak edi. Shuni deyapti. Bu odamlar, ya'ni bu mustamlakachilar o'zlari tanlagan davlatlarda yangi hayot qurish harakatida edi. Demak, bular yangi hayot qurmoqchi bo'lgan deyapti. Boshqa qizlar hop chet elda hop prospect nima tarjimasi bo'ladi? Hozir ko'ramiz. O'zbek tilida nima derkan? Prospect. Istiqbol, kelajak rejalar. Xo'p. Yaxshi, istiqbol deb tarjima qilsak bo'ladi. Chet eldagi yaxshi hayot istiqbollari deymiz. Haqida. Xo'p. Gazetalar va jurnal an eshitgan. Xo'p. Yaxshi. Roq hayot istiqbollari haqida eshitgan edi. Va bu gazeta va jurnallar nima qilgan ekan? Xo'p, bepul yoki yordamli olib borib qo'yish haqidagi reklamalar ham chop etgan. Xo'p, demak shunga o'xshagan tarjima bo'lishi kerak sizda ham. Xo'sh, endi menimcha mazmun tushunarli. Xo'p, keyingi qiladigan narsamiz, demak bu yoqqa yozib chiqamiz javoblarni. Demak, agar so'zlarni o'rgangan bo'lsangiz, birinchi qismi situation bo'ladi. Situation for each year. Hop. Per annum. Money paid for work bu wages bo'ladi. Move from place to place or person to person bu circulation. Circulation. Shu aylanib yurish degan circulation. Room at the top of attic in the space immediately below the roof bu attic bo'ladi. Attic. The finding of new workers. Yangi ishchilarni topish bu
recruit. Aqui é recruiting, do parênteses ambulante, recruiting. Very greatly, very seriously. Desperately, vou escrever aqui. Juda zarur degani. One of the first people to go to a new country. Yangi joyga birinchi borgan odam bu. Pioneer bo'ladi bu yerda. Xo'p, chance of success. Muvaffaqiyatli bo'lish ehtimoli bu. Prospects. Prospects bo'ladi. Okay, prospect. Abroad. Overseas. Without payment. Free. Provided or with given help. Given help with raising money for something. Xo'p, qaysi bo'ldi? Assisted bo'lish kerak menimcha. Assisted. Passage. Bu sayohat bo'ladi. Xo'p. Endi savollarga qaraymiz. The woman who went to the colonies as servants. Xo'p, savollar javobini ko'ramiz. Demak, koloniyalarga borib xizmat qilgan barcha ayollar Angliyada agentlar orqali ishga olindi. Shu katta ehtimol bilan to'g'ri javob bo'lishi kerak, lekin qolgan variantlarni ham ko'rish kerak. B. Missed their families greatly. O'zini oilasini juda sog'indi. Bu haqda aytib o'tmagan. Played the most important role in attracting others. Boshqalarni attract qilishda, jalb qilishda, nimada? O'ziga tortish haqida. Jalb qilish degani attracting. O'sha narsa bo'yicha eng muhim rol o'ynadi. Bu ham bo'lishi mumkin, lekin ko'rib chiqish kerak. Found themselves being moved from kitchen to kitchen. O'zlari, demak, aytayaptiki, shu ayollar kitchenga yurdi deyapti. Bu yerda lekin ayollar yurgan yo'q, kitchendan kitchenga xatlar yuribdi. Bu xato javob. Had the pioneering spirit necessary for starting new lives. Shu yangi hayotni boshlash uchun o'zlarida ruhi kuchli edi. Pioneering boshlash uchun ruhiyati zo'r edi deyapti. Bu ham xato. Demak, ikkita javobimiz bor. Qaysi biri? Eng muhim rollarni boshqalarini jalb qilishda yoki recruited, barchasi recruit qilindi Angliyadagi agentlar orqali. Xo'p, agentlarimiz kim edi bu yerda? Agentlarimiz bu xatlar bo'lgandi. Lekin bu yoqqa qarasangiz, demak, boshqa qizlar bo'lsa, xatlardan o'qimadi, balki gazetalardan o'qigan. Xo'p, shuning uchun javobimiz xo'p, bu bo'lmaydi, xato bo'ladi. Hammasi o'sha agentlar orqali ishga olinmadi. Bu xato. Sababi ba'zilar gazetalardan o'qidi deyapti. Xo'p, shunda to'g'ri javobimiz played most important role in attracting others. Boshqalarni jalb qilishda eng muhim rol o'ynadi degan javob bo'ladi. C. Xo'p, keyingisi getting to the colonies from England for the servants. Demak, Angliyada o'sha qisqasi xizmatkorlar uchun Angliyadan koloniyalarga, ya'ni Avstraliyaga borish, koloniya deganda bu yerda mustamlaka joylari, shu mustamlaka joylari hududlarga borish nima bu? Gapimizni egasi bo'lyapti, subjectimiz bu. Could cost as little as 4 pounds. Demak, 4 funt sterling bu narxiga turardi deyapti. Bu xato gap, chunki bu 4 dollarimiz bu oylik haqida gapirgan. Keyingisi was essential if they wanted to escape life in English ethics. English ethics'dagi hayotdan qochmoqchi bo'lsa, shu narsani bajarish muhim edi deyapti. Bu xato. Was only possible if an agent had recruited them. Bu narsani faqat iloji bor edi agar agent ularni ishga olgan bo'lsa. Bu ham xato. Did not pose any financial problem. Hech qanday moliyaviy muammoga sabab bo'lmagan deyapti. Ya'ni ko'chib borish koloniyalarga, Avstraliyaga. Shu ehtimoli javob bo'lishi mumkin, lekin qolgan variantlarni ham ko'rish kerak. Required a written invitation from somebody already there. Shu Avstraliyada allaqachon yashayotgan odamdan yozma taklif kerak bo'lgan deyapti. Bu xato. Xo'p, shunda javobimiz nima bo'ladi? D bo'ladi. Did not pose any financial problem. Hech qanday moliyaviy muammo sabab bo'lmagan ko'chib borish. Sababi mana bu yerda aytgan. Ko'pchilikka bepul yoki yordam beradigan, ya'ni moliyaviy yordam beradigan, ko'chish uchun moliyaviy yordam beradigan ko'chish bo'lgan deyapti xolos. Moliyaviy yordam beradigan, ya'ni assisted passage degani sizda 5 dollar pul bo'lsa, o'zi 10 dollar deb bo'lsa, 5 dollarni bu ko'chishingizga yordam berib turgan, ya'ni pul berib turgan borishingiz uchun. Xo'p, javobimiz shunda D bo'ladi. Xo'p, keyingisi in the stated it is stated in the passage. Passage'da shuni aytilganki, no man could get jobs as servants in Australia. Avstraliyada erkak kishi xizmatkor sifatida ishlay olmagan. Ehtimoliy bu javob bo'lishi mumkin.
Servants were in great demand for the pioneers establishing new life. Yangi hayot qurayotgan pionerlar uchun xizmatkorlar juda muhim bo'lgan deyapti. Shu ehtimoli bilan katta javob to'g'ri javob bo'ladi. Men haqida aytmagan, A chiqib ketadi. B bo'lishiga katta ehtimol bilan, faqat qolgan javoblarni ham ko'rish kerak. English home, ingliz uylarida xizmatkorlar kam edi. Shuning uchun ko'pchilik chet elga ketib qoldi. Bu haqda aytilmadi. C. Pioneers who went to the colonies were all men. O'sha koloniyaga ketganlar hamma pionerlar erkaklar edi. Bu haqda ma'lumotimiz yo'q. Pionerlar keltirgan, lekin ular hammasi erkakmi, ayolmi bilmaymiz. Xato. Emigration from England to Australia starting in 1849. Emigration, Angliyadan Avstraliyaga ko'chish. Bu xato edi. Angliyadan Avstraliyaga ko'chish 1849-yilda boshlangan. Xo'p. Qayerda aytgan emigration 849-yilda xat kelgan deyapti va tarqalgan deyapti. Lekin emigration shu vaqtda boshlangan, ya'ni ko'chish degan emigration degan. Shu vaqtda 849-da boshlangan degan ma'lumotimiz yo'q. Shuning uchun E javobimiz xato bo'ladi. To'g'ri javobimiz B. Xo'p, B bo'ldi. Endi keyingisi. B dagi so'zlarni bu yoqqa qo'yib chiqishimiz kerak. Agar so'zlari ma'nosini tushungan bo'lsangiz, yaxshilab bu yoqqa qo'yib chiqamiz. A person with good qualifications is bound to have writer. Xo'p. Qualification degani bu diplom, ya'ni ishda diplom, ya'ni o'qishdagi diplomlar, demak, diplomi bor odammi? Diplomi yo'q odamdan ko'ra yaxshiroq nimasi bo'ladi? Muvaffaqiyatga erishish ehtimoli bo'ladi. Brighter degani yorug'roq degani. Bu yerda pozitivroq degan ma'noda kelyapti. Javobimiz bu yerda prospects bo'ladi. Brighter prospects. Xo'p, the local shops are giving away sets of kitchen knives with every purchase over 50. Xo'p. Local shoplar demak kitchenlar, kitchen pichoqlarini free mi? Qaysi bo'lishi mumkin? Giving away sets of free with every purchase over 50. Qaysi biri bor? Attic recruit desperately pioneer free. Shu so'z to'g'ri keladi xolos. Yoki assisted bo'lishi mumkinmi? Xo'p. Demak, har 50 dollarlik sotib olganingizga bir set degani, o'sha bir guruh degani. Bir guruh pichoqlari tekinga berib yuboradi bo'ladi, to'g'ri. Free. Keyingisi, the news so quickly round the office that by the end of the day everyone yangilik shunaqa tez tarqalgandan oxirida hamma bilib qoldi. Tarqalmoq so'zi bizda faqat circulate bo'ladi. Circulated bo'ladi. O'z past simple-da. Demak, yangilik tez tarqalgandan kun oxiriga kelib hamma bilar edi. Many of the had no information as to what difficulties they would face when they arrived in new land. Yangi hududga kelishi bilan ularni qanaqa qiyinchiliklar kutishini shu odamlarning ko'pchiligi bilmasdi. Bu yerda javobimiz pioneers bo'ladi. Pioneers, ko'chib kelgan odamlar. She wanted a bicycle, begged her parents. Demak, velosipedni juda qattiq xohlagandan ota-onasidan qanaqa so'ragan bo'ladi. Desperately bo'ladi. Juda qattiq xohlamoq degani. She desperately wanted a bicycle. Xo'p, xuddi shunday bajaramiz. All right. Shunaqa qilib tarjima qilish kerak. Tarjima qilib, tekstni tushunib o'rgansangiz ancha foydali. Xo'p, hamma shu 70 tasini tugatsangiz ancha foydali bo'ladi. That's it.